assalomu alaykum kanalimiz a'zolari mana mexanika bo'limiga doir masalalar ko'rishna davom etamiz bugung ko'riladigan masalalarimiz mexanika bo'limiga doir optima fizika ikki ming o'n to'qqiz kitobidan to'rtinchi mavzuga doir masalalar bo'ladi to'rtinchi mavzu to'g'ri chiziqli tekis harakatda koordinatda ko'chish va bosib o'tilgan yo'l to'g'risida bo'lib o'tadi va masallar ko'rib o'tishni boshladik endi birinchi ko'radigan masalamiz to'rtinchi mavzudan uchinchi masala bo'ladi masala sharti bilan tanishamiz suzuvchi oqimga qarshi suzyapti oqim tezligi bir metr taqsim sekund suzuvchining suvga nisbatan tezligi uch metr tasim sekund qirg'oqqa nisbatan suzuvchining tezligi qanday deyapti berilgan kattaliklarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib oldik endi e'tibor beramiz sizmaga məge... suzuvchi oqimga qarshi suzmoqda ekan oqim tezligi bir metr taqsim sekund suzuvchining tezligi uch metr taqsim sekund ekan endi qirg'oqdagi kuzatuvchiga nisbatan ya'ni qirg'oqqa nisbatan suzuvchining tezligi necha metr taqsim sekund bo'ladi deyapti suzuvchining qirg'oqqa nisbatan tezligi va suzuvchi minusdan v oqim bo'ladi ya'ni suzuvchining harakatiga oqim qarshilik ko'rsatyapti va qirg'oqdagi kuzatuvchiga nisbatan uning tezligi suzuvchining tezligidan oqim tezligini ayirmasiga teng bo'lib ko'rinadi va qayiqning qirg'oqqa nisbatan tezligi suzuvchining uch minusan bir ya'ni ikki metr taqsim sekundga teng bo'ladi uchinchi masalamiz javobi b javob endi yani navbatdagi ko'radigan masalamiz to'rtinchi masala harakat tenglamalari b yozib ketamiz to'rtinchi masala shartini harakat tenglamalari x tenglik t x bir tenglik x ikki tenglik minus qirq plyus oltit bo'lgan avtomobillar necha sekunddan so'ng uchrashadi deyapti bizdan vaqt so'rayapti uchrashish vaqtini Undan oldingi videoroligimizda ham aytib o'tdik jismlarni uchrashish vaqtini topish uchun ularning koordinatalari tenglanadi ya'ni x1 tenglik x2 ga qilib vaqt topamiz va shu topilgan vaqt jismlarning uchrashish vaqti hisoblanadi ikkit tenglik minus qirq plyus oltit bo'ladi bundan biz t ni topsak o'n sekund chiqadi ya'ni jismlar o'n sekunddan so'ng uchrashadi b javob shu o'rinda yana bir savol bo'lishi mumkin ular qaysi koordinatada uchrashadi ya'ni koordinata boshiga nisbatan qanday masofada uchrashadi deb savol berib qolsa biz ixtiyoriy bir tenglamaga olib kelib funt topishimiz mumkin mana biz birinchi tenglamaga olib kelib qo'yib hisoblab ko'ramiz ya'ni koordinata boshiga nisbatan ular yigirma metr masofada uchrashar ekan va mana shunday ko'rinishda bunday masalalarni ishlab boramiz endi to'qqizinchi masala sharti bilan tanishamiz bir vaqtning o'zida ikkita jism bir nuqtadan biri bir xil o'n metr taqsim sekund boshlang'ich tezlik bilan biri vertikal yuqoriga ikkinchisi gorizontga nisbatan o'ttiz gradus burchak ostida otildi jismlarni bir sekund vaqtdan keyin orasidagi masofani bizdan so'rayapti berilgan kattaliklarni yozib olamiz endi e'tibor beramiz berilgan kattaliklarni yozib chizma chizib oldik bu jismimiz ya'ni birinchi jism yuqoriga tik otilgan jism qanday balandlikda bo'lishini topib olamiz birinchi o'rinda ya'ni bir sekunddan keyingi balandligini topamiz birinchi jismni ya'ni h tenglik b 0 t minusdan j t kvadrat taqsim ikki formula orqali topiladi yuqoriga tik otilgan jismni ko'tarilish balandligi ixtiyoriy vaqt momentidagi buni topadigan bo'lsak hash tenglik besh metr chiqadi ya'ni jism 1 sekunddan keyin birinchi jismimiz qandaydir 5 metr balandlikda ekan mana shu nuqtada endi ikkinchi jism ya'ni gorizontga burchak ostida otilgan jismimiz 5 metr 1 sekunddan keyin qanday vaziyatda bo'lishini topib olishimiz kerak endi buni hisoblash uchun gorizontga burchak ostida otilgan jism alfa burchak ostida otilgan jism qandaydir balandlikda bo'lishi mumkin bu ham ya'ni h2 ni topishimiz kerak buni v y tminusdan j t kvadrat taqsim 2 formula orqali hisoblab topamiz mana shu formula orqali hisoblaymiz endi bizda v irkni topishimiz uchun v 0 sinus alfadan foydalanamiz v 0 sinus alfadan bizda v nolimiz o'n metr taqsim sekund sinus alfamiz o'ttiz gradusda qiymati 1 taqsim ga teng Bizdan v irik qiymati 5 metr taqsim sekundga ke tengligi kelib chiqdi va bu holatda mana shu formuladan biz h2 ni topsak 5 minusdan 5 ya'ni 0 metr e'tibor berishimiz mumkin bu jism gorizontga burchak ostida otilgan jismimiz 1 sekundda yerga tushib oldi ya'ni 1 sekunddan keyin bu 3 vaqtiga teng ekan bizdagi 1 sekund va bizdan hozir topishimiz kerak bo'lgan narsa uch uzoqligi bo'ladi ya'ni gorizontga burchak ostida otilgan jismni uch uzoqligini topishimiz kerak bo'ladi buni topishimiz uchun s barobar v x ko'paytirilgan t formulasidan foydalanamiz endi bizda v ni topishimiz uchun v nol kosinus alfaga teng ekanligini bilamiz v ni va bizdan s simiz chiqadi besh ildiz ostida uchga ya'ni kosinus alfa 30 gradus 3 ostida uch taqsim ikkiga teng qisqarib ketib mana shu masofa chiqdi endi biz tezliklarni qayerdan topganligimiz agar tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa mana alfa burchak ostida v tezlik bilan otilyapti gorizontal tashkil etuvchisi v x vertikal tashkil etuvchisi v yga teng va mana shu orqali biz gorizontal tashkil etuvchi tezlikni vertikal tashkil etuvchi tezlikni topyapmiz endi e'tibor berishimiz mumkin bu ikki nuqta orasidagi masofa so'ralyapti bizdan ya'ni mana shu x deb oldik bu masofani shu x masofani topishimiz kerak bo'ladi biz endi e'tibor berayotgan bo'lsangiz to'g'ri burchakli uchburchakda bizdan so'ralayotgan masofa gipotenuzaga aylanib qolyapti biz to'g'ri burchakli uchburchakni gipotenuzasini x barobar. ildiz ostida Yani, vaziyade, simdi, s kvadrat plusdan h kvadrat formulasi orqali hisoblab topamiz ya'ni birinchi jismni egallagan vaziyati h balandlikda edi ikkinchi jismimiz yer sirtida turibdi va u s masofani bosib o'tgan gorizontal yo'nalishda va mana shu formula orqali hisoblasak ximiz o'n metrga teng chiqadi a javob endi keyingi ko'riladigan masalamiz o'n ikkinchi masala sharti bilan tanishamiz har birining uzunligi uch yuz oltmish metrdan bo'lgan ikkita poyezd bir biriga tomon bir xil o'ttiz olti kilometr taqsim soat tezlik bilan harakatlanmoqda poyezdlar bir birining yonidan qancha vaqtda o'tadi deyapti mana berilgan kattaliklarni yozib oldik va mana shu ikki poyezdni bir birini yonidan o'tish vaqti bizdan so'ralyapti o'tish vaqtini topishimiz uchun t barobar l bir Elber plus, Elber plus. l ikki taqsim v bir plyus v ikki formulasidan foydalanamiz ya'ni nimaga poyezdlar bir biriga qarab harakatlanmoqda ular bir birini yoniga kelganda ularni uzunliklari qo'shiladi va ularni bir birini yonidan o'tayotganda ularni tezliklari ham qo'shiladi chunki ular bir tomonga harakatlanmoqda nisbiy tezlik topish formulasiga ko'ra v bir plyus v ikki bo'ladi mana shu formulani hisoblasak yetti yuz yigirma taqsim yigirma bo'ladida o'ttiz olti sekunddan so'ng bu poyezdlar bir birini oldidan o'tishini aniqlashimiz mumkin bo'ladi s javob o'n oltinchi masala sharti bilan tanishamiz o'n oltinchi masala o'ttiz olti kilometr taqsim soat tezlik bilan harakatlanayotgan tramvay oynasining yomg'ir tomchisining izi vertikal bilan qirq besh gradus burchak hosil qildi agar shamol esmayotgan bo'lsa tomchining tezligini toping berilgan kattaliklarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib chizma chizib oldik bu tramvay oynasining ko'rinishi yon tomondan va bu v tezlik bilan harakatlanmoqda gorizontal yo'nalishda vertikal tushayotgan yomg'ir agar shamol bo'lmaganda tramvay harakatlanmay turganda perpendikular ravishda tushar edi tramvay oynasiga endi tramvay harakatlanayotganligi sababli u vertikal bilan qirq besh burchakka og'ib qoldi endi biz tomchining tezligini topishimiz kerak buni topishimiz uchun albatta pifagor teoremasidan foydalanamiz chunki e'tibor bergan bo'lsangiz mana to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti va tomchining tezligi bitta katet tramvay tezligi esa ikkinchi katet bo'lyapti bu holatda biz tangens alfa o'qiymiz tangens alfa barobar v tramvay taqsim v tomchining tezligi bu holatda va tomchini tezligi teng bo'ladi v tramvayning tezligi taqsim tangens alfaga endi tezlik o'n metr taqsim sekund tangens qirq besh gradusda birga teng tomchining tezligi ham o'n metr taqsim sekundga tengligi kelib chiqdi s javob chiqyapti navbatdagi evet, masala 17 masala sharti bilan tanishamiz daryo bo'ylab bo'yida joylashgan ikkita shahar orasidagi masofa 60 kilometrga teng kater oqim bo'yicha harakatlanganda 6 soat shu masofani 2 soatda oqimga qarshi harakatlanganda esa 6 soatda bosib o'tadi katerning turg'un suvdagi tezligini toping deyapti berilgan kattaliklarni de yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib chizmani chizib oldik ya'ni mana e'tibor berasizlar biz daryo bo'yidagi ikki shaharni a hamda b shahar deb oldik va ular orasidagi masofa oltmish kilometr dastlab katerimiz oqim bo'ylab harakatlanganligi sababli u b shaharga ikki soatda yetib bordi ya'ni s barobar v kater plyus v oqim ko'paytirilgan t borish vaqti ikki soat bo'ldi va mana shunday harakat trayektoriya bo'ylab harakatlandi endi ikkinchi holatda ayting tenglama s es, bu s bir deylik birinchi holatdagini endi keyingi holatdagi s ikki s te ikki te tenglik ikkinchi holatda te kelish vaqti cho'zilib ketdi sababi oqim unga qarshilik ko'rsatmoqda katerga v kater minusdan v oqim ko'paytirilgan t kelish vaqti va ikkala holatda ham ya'ni s birimiz s ikkiga teng ya'ni borishda ham kelishda ham o'sha shaharlar orasidagi masofani bosib o'tyapti kater endi berilgan kattaliklarni o'rin o'rniga qo'yib tenglamalar sistemasidan kater tezligini topamiz das dastlabki holatda v katerimizni v kater plyusdan v oqim ko'paytirilgan t Te borish vaqti ikki soat tenglik oltmish kilometrga keyingi holatda v kater minus v oqim ko'paytirilgan olti soat tenglik yana o'sha oltmish kilometr masofa oltmish bilan ikki qisqarib o'ttiz qoldi oltmish bilan olti bilan oltmish qisqarib bu yerda o'n qoldi va v kater plyus v oqim teng o'ttizga v kater so, minus v oqim tenglek o'nga shu tenglamalar sistemasini bir marta qo'shib yuborish bilan biz kater tezligini topib olamiz ikkita v kater tenglik qirq v kater tenglik yigirma kilometr taqsim soat tezlik bilan harakatlanadi agar turg'un suvda harakatlansa b javob endi navbatdagi masala yigirma birinchi masala sharti bilan tanishamiz kater daryoning bir qirg'og'idan ikkinchi ikinci, ikkinchisiga tomon oqimga perpendikulyar ravishda suza süz bormoqda endi suvga nisbatan tezligi katerdi besh metr taqsim sekund va daryoning kengligi ming metr oqim tezligi ikki metr taqsim sekund bo'lsa kater suzib o'tgunga qadar oqim uni qanday masofaga ge surib ad ketadi deb savol beryapti berilgan kattaliklarni yozamiz berilgan kattaliklarni yozib oldik katerning tezligi 5 metr taqsim sekund oqimning tezligi 2 metr taqsim sekund va daryoning kengligi 1000 metr mana e shu şey l masofa va shu masofani bosib o'tguncha kater qanday masofaga surilib ketadi deyapti agar oqim tezligi bo'lmaganda kater mana shu perpendikulyar ravishda kesib o'tardi daryoni endi oqim uni surib ketishi natijasida katerning tezlik yo'nalishi o'zgaradi va mana shunday holatda o'tadi daryoning ikkinchi qirg'og'iga va mana shu x masofa bizdan so'ralyapti ya'ni qancha masofaga surilib ketgani x masofada oqim natijasi surilib ketadi ya'ni x tenglik v oqim ko'paytirilgan t endi aynan xuddi shu vaqtda kater daryoni bu qurg'og'idan ikkinchi qirg'og'iga o'tadi ya'ni kater tezligi ostida l barobar v kater ko'paytirilgan t ikkala holatda ham jarayon bir vaqtda sodir bo'lganligi uchun vaqtlar teng bo'ladi ya'ni buni t bir ikkinchisini t ikki deb olsak t tə bir tenglik t tə ikkiga shundan biz vaqtlarni tenglaydigan bo'lsak x taqsim v oqim tenglik l taqsim v kater bo'ladi bizdan so'ralayotgan narsa bu x ya'ni qancha masofaga surilib ketganligi l ko'paygan v 0 taqsim v kater bo'ladi shu tenglamadan biz x masofani topsak 400 metr chiqadi ya'ni katerimiz daryoning ikkinchi qirg'og'iga o'tgancha 400 metr masofaga surilib ketadi bu b s javobda turibdi ekan navbatdagi misolimiz 24 masala turist gorizontga nisbatan 30 gradus burchak hosil qilgan qiyalik qiyalikda harakatlanib ikki yuz metr yo'l bosib o'tdi turistning vertikal yo'nalishdagi ko'chishini aniqlang berilgan kattaliklarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib oldik alfa gradus alfa teng o'ttiz gradus burchak ostida turist ikki yuz metr yo'l yurdi bizni gorizontal vertikal yo'nalishdagi ko'chishimizni h deb oldik va jarayonni kuzatamiz mana turist mana shu nuqtada harakatni boshlab gorizonta alfa burchak ostida ya'ni mana shunday harakatlandiki 30 gradus teostida va bu turistning bosib o'tgan yo'li l tenglik 200 yuz metr ekan bizdan turistning vertikal yo'nalishdagi ko'chish so'ralyapti yo'li uni h deb oldik endi e'tibor bergan bo'lsangiz mana to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lyapti va bizdan so'ralyap turgan balandlik ya'ni vertikal yo'nalishdagi bosib o'tgan yo'li to'g'ri bürtsekl, burchakli uchburchakning bitta kateti hisoblanyapti endi biz to'g'ri burchakli uchburchakda burchak o'qish qoidasidan foydalanamiz ya'ni sinus alfa tenglik qarshidagi katetni gipotenuzaga nisbati bilan aniqlanadi h taqsim l endi bu yerdan biz hashni topsak l ko'paytirilgan sinus alfaga teng bo'ladi elimiz bizda ikki yuz metr sinus o'ttiz gradusda qiymati 1 taqsim ikkiga teng 100 metrga teng chiqyapti ya'ni turist vertikal yo'nalishda 100 metr masofani bosib o'tgan b javob navbatdagi masalamiz 32 masala kengligi 2.4 metr bo'lgan vagon 15 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanmoqda vagonga tik yo'nalishda uchayotgan o'q vagonni teshib o'tdi bunda vagon devoridagi teshiklar bir biridan bir biriga nisbatan olti santimetr siljigan bo'lib chiqdi endi o'qning vagon ichidagi tezligini aniqlang deyapti bizdan berilgan kattaliklarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib chizma chizib oldik odatda men ko'chishni yoki siljishni x harfi bilan belgilayman ya'ni vagonni kengligi ikki butun o'ndan to'rt metr va o'qni siljishi olti santimetr bo'lyapti bizdan o'qni tezligini so'rayapti vagon ichidagi e'tibor beramiz agar vagon tinch turganda ok, o'q hech qanday sildishlarsiz mana shunday o'tib ketasiz vagon ichidan endi vagonda harakatlanayotganligi sababli o'q ok, mana shu nuqtadan kirgani bilan u mana shu nuqtadan chiqib ketadi mana shu nuqtadan chiqib ketadi va mana shu biz kuzatib turgan holatdagi x masofamiz vagonda ok, o'qni ok izlari orasidagi siljish masofasi hisoblanadi va ja, biz mana shu qismdagi o'qni tezligini topamiz hop dastlab shu x masofani x tenglik v vagon ko'paytirilgan t vaqtda bosib o'tadi ya'ni o'q vagonni bir uchidan kirib ikkinchi tomondan chiqib ketguncha bu x masofaga endi vagonni uzunligini l deb oldik vagonni uzunligida o'q harakatlanyapti ya'ni v o'q ko'paytirilgan t vaqt harakatlanyapti biz 21 masalada ko'rganimizdek har ikkala holat bir vaqtda sodir bo'l turganligi sababli vaqtlarni tenglab yuboramiz ya'ni x taqsim vagon tezligi tenglik l vagon kengligini o'q tezligiga bo'lsak bizda ikkala holatda te vaqtlar tenglanadi va mana shu tenglamadan biz o'zimizga noma'lum o'qni tezligini topishimiz mumkin bo'ladi bu holatda biz o'qni tezligini topsak x lni o'rniga ikki butun o'ndan to'rt ko'paytirilgan vagon tezligi o'n besh metr taqsim sekund uni biz olti santimetrga bo'lamiz va bizdan o'qning tezligi olti yuz metr taqsim sekundga ke tenglik kelib chiqadi va bizda bu a javobda turibkan navbatdagi masala 34 masala sharti bilan tanishamiz p va Q qishloqlar to'g'ri yo'l yoqasida bir biridan 4000 metr masofada joylashgan p qishloqdan Q qishloqqa tomon doimiy v barobar yigirma metr taqsim sekund tezlik bilan avtomobil jo'nadi shundan 50 sekund o'tgach Q qishloqdan p tomonga va ikki tenglik o'ttiz metr taqsim sekund tezlik bilan boshqa avtomobil yo'lga chiqdi ular qu qishloqdan qanday masofada uchrashgan deyapti berilgan kattaliklarni yozib olamiz berilgan kattaliklarni yozib oldik jismlar qu qishloqdan qanday masofada uchrashadi deyapti dastlab b qishloqdan yo'lga chiqqan jism delta t vaqt ichida de qandaydir delta s masofani bosib o'tib oladi va bu jism uchrashgunga qadar yana qandaydir s masofani bosib o'tadi jismlar mana shu nuqtada uchrashadi deylik bizdan mana shu l qni so'rayapti ya'ni ikkinchi qishloqdan yo'lga chiqqan v ikkini bosib o'tgan yo'li so'ralyapti bizdan uchrashgunga qadar endi biz dastlab qanday delta s masofani bosib o'tganligini topamiz birinchi jismimizda delta s barobar 20 ko'paytirilgan 50. bunda bu jismimiz 1000 metr masofani bosib o'tgan ekan mana shu masofa 1000 metr bo'lsa ularni keyingi holatdagi orasidagi masofamiz 3000 metr qoladi va shu 3000 ming metrni qancha vaqtda uchrashishini topamiz t barobar 3000 metr taqsim tezliklari bir biriga qarab yo'nalganligi uchun qo'shiladi 30 plyus yigirma ellik jismlar 60 sekunddan so'ng uchrashar ekan u jismlar oltimish sekunddan so'ng uchrashsa bu qishloqda o'lga chiqqan yo'lovchini bizdan 60 sekund ichida bosib o'tgan yo'li so'ralyapti s barobar s qu barobar ya'ni v 2 ko'paytirilgan t bu holatda 60 ko'paytirilgan o'ttiz 80. bir metr masofa b javob agar ular u p qishloqdan qanday masofada uchrashadi deb savol berganda biz mana shu x masofani topardik va unga delta sni qo'shib qo'yardik va shunda bizda p qishloqdan yo'lga chiqqan yo'lovchimiz uchrashguncha qancha masofani bosib o'tishi kelib chiqardi